mehnat 2 yıl oldun başlangan, yani bu bizani 2 yıllık mehnatimiz samarasi. Ajoyib tadbirlarda ko'rib turganimizdan bog'oyat mamnunmiz. 230 mingga yaqin boshqalarimiz qamrab olindi. O'ylaymanki, keyingi tadbirlarimizda bu yanada salmoq oshadi. Kitobxon yoshlar onlayn tanlovini tashkil etishdagi salmoqli hissasi uchun Qamar kitoblar do'koni Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Dasturchimiz Yorqin Abduqahhorov tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Mohlar Oyim Sobirova savollar muallifi tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Shahzod Xo'ja Yo'ldoshev tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Murafzal Ozodov tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Durdona Asadullayev O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi talabasi hisoblanadilar. Bir olqishlab qo'yasiz. Zuhriddin aka Nosirov bo'limimizdagi eng yoshi katta inson ham o'zimizning ustozimiz hisoblanadi. Tanlov biz kutganimizdanda yaxshiroq natija berdi. Ishtirokchilarga ishonch bildirgani hamda qatnashgani uchun rahmat. Bu tadbirning o'zi oboruvchisi, umumiyatda tashkilotchisi, bu jonbozlik ko'rsatgan har doim bir lider bo'ladi. O'sha liderimiz mana o'zlaringiz. Tanlovni tashkil qilgan tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hamda Qamar kitoblar do'koniga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz. Shuli yillikdalikka kirib, shunday sovrinlarni qabul qilib oldim. Kelgusida ham mana shunday tanlovlarni ko'plab bo'lishligini so'rab qolamiz. Bu olam sharhini angladim uzoq. Axir ona erur qiblai olam. Gerçi barchamiz ham patarmiz biroq onadan tug'ilgan payg'ambarlar ham. Ramzan hamkasimizning onalari Dono Adilova va Kazot Xo'ja. Onalari Said Xo'jayeva Nodira opani chaqiramiz. Azat Xo'ja Samuddinov, onalar Ziyoda Tojixo'jayeva opamizni chaqiramiz. Faxrli uchinchi o'rin sohibi Shohjahon Urunov, qarindoshi Rushana Qiyasova tashrif buyurganlar. Ikkinchi o'rin sohibasi Sarvinoz Nurmurotova, singlisi Mohina Bonu Nurmatova tashrif buyurgan. Tanlovimizni g'olibasi Shahnoza Nursejonovani taklif qilamiz. Qarux ma'rifatli ustozim bo'ladilar. Mani hayotimni tubdan o'zgartirgan, qudros qarsiklar bilan olqishlab qo'yasizlar. Umumiy o'qiradigan bo'lsak, O'zbekistonda kitobxonlik unchalik rivojlangan emas. Lekin ushbu konkurs o'tkazilgandan keyin shunga amin bo'ldiki, bu qaytanga oy sayin, yil sayin o'sib bormoqda va bu juda quvonarli holat. Doim kitob o'zingizga bir hamroh sifatida, hayotingizni bir mazmun sifatida qarashingizni xohlaymiz. Kelgan vaqtingizga rozi bo'ling.